Assalomu alaykum echki ishqibozlari. Yana toza порода echkilarni sotishda davom etamiz, xudo xolasa. Bu echkimiz Aglanubinskiy echki. Uchinchisiga taka qo'yilgan. 20 kun bo'lgan taka qo'yilganiga. Alpin taka qo'yilgan ekan, xudo xolasa. Bo'ylari 74 santimetr. Otishlarini ham ko'rsatamiz. Yelin formalarini ham ko'rsatamiz jonivorni. Shu to'nlari ham juda toza ekan jonivor. Shoxi kuydirilgan ekan bu. Jonivor. Tishlarini ham bitta ko'rsatinglar. Mana tishlari. Mana jonivor tishlari. Shu uchinchisiga taka qo'yilibdi. Jonivorni mana yelin formalari. So'skalari katta kattadan bular. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilaverasizlar.